yangi ishlayotgan joyimga borib, olib ketmoqchi ekanlar. Erga bermoqchi ekanlar. Kenaymi? Ha. Shu kelin oyindanchi, azizga tegib qutilasan. Baxtlisan. Ko'zlaring yonib turibdi. Bilinyaptimi? Juda ham havasim kelyapti. Agar dadam bo'lganlarida hammasi boshqacha bo'lardi. Bu siyam, ota-onasi ham rozi bo'lishardi. Mayli. Menga hech kimning roziligi kerak emas. Aziz meni sevganini o'zi yetadi. Ani endi aqling kirdi. Zerik, qomadinglarmi? Ketdingmi qizlar? Mayli. Yaxshi o'tiringlar. Men uxlashim kerak. Xo'p. Ertalab ishga vaqtli borishim kerak. Mayli opa, yaxshi dam oling. Bo'pti. Sizlar ham yaxshi dam olinglar. O'zim shunday qaroqmi? Bilasanmi? Endi bu qo'llar ishlamaydi. Voy aziz, 100 marta aytding. Kerak bo'lsa 200 marta aytaman. Bo'pti dedim-ku. Bundan keyin azizlama. Sansiramayam. Sizlagan, endi men seni ering bo'laman. Sizlar? Nima deyi, aziz aka deymi? Ha? Jondi. Aziz, kuldirmagin. Nimaga kuldiraman? Juda ham kulgili eshitilyapti. Eshitilmasin de. Nima qilyapsan? Haddingdan oshmayapsanmi? Nima? Haddingdan oshyapsan. Yo, nima qildi? Mumkin emasmi? Hech kim yo'q-ku? Mumkin emas. Aziz, indamagan sari oshmayapsanmi? Haddingni bil. Kimdan uyalasan? Yaqinda to'yimiz bo'ladi. Hali xotin emasman. Oldin to'y bo'lsin, nikoh o'qitaylik. To'yga nima keragi bor? Keyin undan ko'ra to'yni bolalar uyida o'tkazamiz. Nima deysan? Qanaqasiga? Shunaqasiga. Bo'ldi. Aziz, keshuni ertaga gaplashaylik. Uyqum kelyapti. Men sen bilan gaplashib o'tiraman desam, uyquchi ekansan-u? Uyquchiman.
Bu qon kamligidan bo'ladi. Hmm. Tez charchaymiz. Hmm. Bo'pti, o'zing eshikni yopib keturarsan, xo'p. Mayli, bora qo. Bo'pti, yaxshi yetib ol, yaxshi dam ol. Yaxshi dam ol. Qo'li ham ketmondi. Shunaqa ham qattiq qo'l bo'ladimi? Mayli. Ha? Nimaga kirding? Sizlarni ataylab yolg'iz qoldiruvdim men. Nimaga yolg'iz qoldirasiz? Siz ketganingizdan keyin u jinni darrov o'pmoqchi bo'ldi. Anima, uxlamoqchimisan? Hmm. Uxlaymiz, opa, uxlaymiz. Qo'yavering, o'zi ketadi u dovdir. Nima mush? Men uni jonim derkanmishman. Azza ketirkanman. Kulgili eshitirishni qarang. Opa, to'nka deyman. Ha, ko'ramiz. Erga tegvagin. Azaka deb yursin kerak. Voy, opa. Kuldirmaysiz ham. Alo. Ha, xulyapsanmi? Yo'q, hali. Endi uxlamoqchiman. Kechroq kelaman, uxlavor degan disku. Kelasizmi? Yo'q. Ertalabga yaqin yetib borsam kerak Toshkentga. Hmm. O'g'ling kelmadimi? Yo'q, telefon ochiq. Shunaqa degan. Oyimga telefon qilmadingmi? U yoqqa borsa oyjon xabar qilardilar yubsaga. Bu gaping ham to'g'ri. Bu bolasi ish qilib qudalarni oldida sharmanda qilmasa bo'ldi-da bizani. Hali ko'ramiz qachongacha shunday yurarkan. Ishga borsa baribir kirgizishmaydi. Bugun bankdan 10 million yechib olibdi. Puli tugasa nima qilardi? Baribir uyga qaytib keladi. Yo'q, bemalol gapirishingizni qarang. Nima qilay? Ertaga ofisga boraman. Muslimani tinch qo'ymayman. Shu qiz aniq biladi qayerdaligini. Uygacha kerak bo'lsa boraman. Bilganingni qil. A siz o'tiravering. Yuravering. Ye. Senga bekor qo'ng'iroq qilibman. Asabimni buzasan faqat. Qimin. Ey bo'pti. Aziz? Aziz? Hoy, Aziz tur. Uyingga ketmadingmi? Yo. Uyingdagilar xavotir olishayotgandir, telefon qilib aytib qo'yganmisan? Opa, yosh bola emasman u. Sochib bering bitta. Shundoq yuzimni yuvib chiqay. Bo'pti, hozir. O'qishga kech qolmayapsanmi? Soat necha bo'ldi? 9. Baribir ham kech qolmadi, opa. Yuvinib chiqqunimgacha nonushta tayyorlab turing. Hozir olib chiqib beraman. Madina? Labi opa? Menga Muslimani chaqirib yuboring. Muslima kelmadi. Kelmadi? Nega kelmadi? Bilmasam. Aziz, oying telefon qilyaptilar. Ko'taring, gaplashing. Uyda men mazam yo'q deying. Alo? Alo?
Ha, yaşamsa Muslima? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Menga qara. Nega ishlamasan? Ozgina mazam yo'q edi. Ishga bormagandim. Menga qara, dugoning Osiyo qayerda yashaydi? Chorsuda. Tinchlikmi? Manzilini menga yozib ber. Manzilini bilmayman. Faqat borishi bilaman. Bu yerga ishga kirganda hujjat bilan olishgan ishga? Ha. Unda mayli. Xo'p. Bo'pti. Nima dedilar? Osiyoni manzilini so'radilar. Oyim sovchiligi bormoqchilarmi deyman-a? Bilmasam. Ish qilib shu oyim biror nimani boshqa masala bo'ldi-da. O'shaning uchun uyinga borishing kerak edi kecha. Borgim kelmadi, opa. Madina? Labi opa? Menga Osiyoni uy manzilini topib ber. Xo'p. Hey qiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Osiyo bilan Muslima shu yerda ishlaydimi? Muslima shu yerda ishlaydi. Osiyo ishdan bo'shab ketgan. Muslima shu yerda? Yo'q, bugun kelmadi. Osiyoni nima qilasiz? Siz ham shu yerda ishlaysizmi? Shunaqa desam bo'ladi. Men shu yerning rahbariman. Voy, rahbarmisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, yaxshimisiz? Rahmat. Tuzumisiz? Rahmat. Keling, o'tiring. Men Osiyon oysimanda. Osiyon oysi? Osiyo yetim. Ota-onasi o'lgan deb eshitgandim. Ha, o'lgan ota-onasi. Boqqan onasiman. Tuqqanmas boqqan onasiman. Men Azizni onasiman. Taniysizmi Azizjonni? Voy. Azizjon oysimisiz? Ha, taniyman. Voy, bizning uyimizga har kuni keladi o'g'lingiz. Osiyoga uylanmoqchi. Quda bo'lar ekanmiz-da, a? Voy. Siz bilan alohida gaplashib olsak bo'ladimi? Ha? Nimani gaplashasiz? Meni xonamga yuring. Xo'p. Opa. Kim unaqa chiroyli nonushta tayyorlab qo'ydi? Xotini. Hali xotin emasman. Bo'lasan u qachondir baribir. Opa, bu singlingiz yovvoyi ekan bilasizmi? Men bilan gaplashmay. Shartda kecha kirib xonaga uxlab yordi. Men bu bilan gaplashmoqchi edim. To'yi qanaqa o'tkazamiz? Qanaqa ko'yni kiyadi? Nima orzularing bor deb so'ramoqchi edim. Bunga esa farqi yo'q, a? To'g'rimi? To'yni ota-onangning roziligisiz o'tkazmoqchimisan? Xohlasa kelishadi. Xohlasa kelishmaydi. To'g'rimi, opa? Balki umuman to'y qilmasmiz. Balki uni puliga mehribonlik uyidagi bolalar uchun bayram qilib berarmiz, a, opa? Nima deysiz? Yaxshi fikr. Bolaligimda bolalar uyida to'y bo'lishini xohlardim. Oynadan qarab to'y bo'lishini xohlardim. Qani edi bizani bolalar uyida ham to'y bo'lsa, kelin-kuyov o'tirsa, derdim. Demak, to'yi bolalar uyda qilamiz. Nima deysan? Umuman olganda bolalar uyda to'y qilish yaxshi fikr. Ota-onangni boy o'rtoqlariga, qarindosh urug'laringa qilgandan ko'ra, yetimlarga to'y qilib bersang savob bo'ladi. To'g'ri, men ham shunaqa fikrdaman. O'tir, Osiyo, choy ich. Rahmat. Rostdan buni o'zing tayyorladingmi? Kim tayyorlaydi? Yo, balki opam tayyorlagan bo'lishlari mumkin. Indamay choyini ichgin, aziz. Xo'p. O'qishga kech qolyapsan. O'qishga bormayman dedim-ku. O'qishga kech qoldim.
Osiyo, sen işge borasan mı? Bor muydu bugün? Nima qiladi ishga borib? Bo'ldi bundan keyin ishlamaydi. Bu chiroyli qo'llar faqat men uchun xizmat qiladi, to'g'rimi? Ey, bori. Qizingiz o'g'lim bilan zaksga ariza topshirganda xabaringiz bormi? Qanaqa ariza? Zaksdan o'tadigan ariza. Qanaqasiga topshiradi? Shunaqasiga. Voy ahmoq qiz. Ular menimcha hozir birga. O'g'lim ham uyga kelgani yo'q. Sharmanda qilib o'ldirarkanda bu qiz meni. Xafa bo'lmay. Kamsitishmasi, lekin biz o'zimizga teng bo'lgan to'q, badavlat oiladan kelin qilamiz. O'g'limni fotihasi bo'lgan. Kelinim chet elda o'qigani uchun to'y bahorga qolgan. Agar o'g'lim sizning qizingizga uylansa, otasi uni uydan haydab yuboradi. Bir so'm siz ko'chada qoladi. Men ham qizimni uzataman deb o'tirgandim. Kambag'alchilik qursin. Mebelga, sarpasiga pul yo'qligidan, yo'qchilikdan uzata olmayapman-da. Menga qarang. Men o'zim sizga pul beraman. Orzu havas bilan qizingizni uzatasiz. Faqat qizingizni o'g'limdan uzoqroq tuting. Qarang. Iloji bo'lsa, menga 5-6 ming dollar berib turing qarzga. Ishlab-ishlab sekin-sekin uzama. Maylimi? Qizim uzatib olay. Endi o'zbekchilikda bilasiz-ku. Oling quda, bering quda. Mebelsiz uzata olmayman. Sarpa surpalari bor, tog'oralari bor. To'y qilib qutulish shundan. Yaxshi, men sizni tushundim. Siz menga manzilingiz bilan telefon raqamingizni yozib bering. O'g'lim uyga qaytgan kuni pulni jo'nataman. Voy. Muslimaning adresini bilmayman-da men. Hozir sizga olib berishadi. Bo'ldimi? Kelishib oldik-ku? Ha? Bo'ldi. Yuring. Sog' bo'ling. Opa o'tiring, rahmat. Onasi? Oldiga o'tiring. Nima onasi? Ha, baribir ham bolalarim, onasi bo'lasan-ku. Aziz bo'ldi qilasanmi, yo'qmi? Nega unaqa g'alati qilsan? Bir orzu qilishga bermaysan. O'tir oldiga. Men oldida o'tirmayman. Sen tez haydaysan. Men opam bilan orqada ketaman. Bilganingni qil. Voy, qanaqa qilib kiradi bu yoqqa? Toba qildim, ko'chaga ham ko't qo'yadimi shunaqa? Nechiga endi bu? Voy, bitta terib ko'raychi. Voy, ochilmadi-ku. Oh. Kechgacha kutib o'tiraman bu qizni. Osiyo, sen hali kelgin. Assalomu alaykum. Kichik serjant Zokir. Yaxshimisiz? Hujjatlaringizni taqdim qiling, iltimos. Nima xato qilganingizni bildingiz-ku? Hujjatlarni. Hujjatlarim yo'q edi menda. Yo'q. Ha, hujjatlarsiz yursizmi? Ay. Meni rosa qidirishayotgan bo'lsa kerak. Ha, bilmasam.
Alo Muslima, qayerda yuribsiz? Mazam bo'lmadi. Shuning uchun ishga bora olmadim. Hozir boraman. Xo'jayin sizni so'radilar. Mazasi yo'q ekan desam, unda arizasini yozsin, bo'shasin dedilar. Nega meni ishdan bo'shatishadi? Bilmadim. Xo'jayinning xotini keldi. Manzilingizni olibdi xodimlar bo'limidan. Uyingizga borishsa kerak, tag'in bu ishga chiqarmaganmidingiz? Meni manzilimni ular nima qilishadi? Bilmasam, Muslima. Ana Shahlona bilasiz-ku, sizni ko'rolmaydi. Shif xotinini ketidan qolmadi. Bir pasta manzilingizni yozib olib chiqib berdi. Bo'pti. Hozir ishga boraman. Bo'shasam bo'shatman. Xo'p, mayli. Tinchlikmi, opa? Meni ishdan bo'shatishdi. Voy. Hammasi shu Azizni deb bo'ldi. Nima borida ota-onasiga qarshi chiqib. Ey, qo'yaver. Boshqa ish topaman. O'zlari bilishadi bu yog'ini. Mendagi ishchini boshqa mehmonxonada jon deb ishga olishadi. Albatta. Endi mashinani Jarim maydonchasiga boramiz. Aka, bir marta kechiring. Nimadir yo'lini qilaylik. Siz oldiga o'tiring. Qizlar, menga qaranglar. Agar sizlar xohlasanglar qolaveringlar. Men hozir kelaman. Yo'q, biz sen bilan boramiz. Mayli. Opa, bugun qanaqa kun o'sa. Voy. Qayoqqa ketyapmiz? Nima jarima bor ekanmi? Meni pravam yo'q-ku, men mashinani pravasiz haydayman. Nima? Pravasiz yurarmiding? Alo. Alo. O'g'ling telefon qilmadimi? Yo'q, qilmadi. Opa. Bugun dumini likillatib kirib kelsa kerak uyga. Nega unaqa deyapsiz? Mashinasini shtraf plashatkaga olib ketishdi. Ha, bu o'g'lingiz uncha-munchaga bosh egmaydi-yu. Puli bor. Ko'chadan arendaga mashina olib haydab yuradi. Arendaga oladi deb o'ylayapsanmi? Buni ham muzatamiz. Puli ham tugaydi. Baribir keladi. Qayoqqa borardi? Shunaqa qilmay endi. A nima qilay unda? O'g'il bola ko'chada pulsiz qolmasin. Ertaga aqli kirib qolar, kelar. Bu kech taqli kiradiganga o'xshamaydi. Keyin kech bo'lmasin deymanda. Mayli, o'zing bilasan. Shuni aytay deb qo'ng'iroq qildim. Nechida kelasiz? Bilmadim. Kechroq boraman. Meni kutma. Xo'p, mayli. Qizlar. Taksi chaqiraylik. Taksida ketamiz. Men ishga bormayman. Nimaga? Meni ishdan bo'shatishibdi. Demak, mashinamni ham shtrafga dadam tiqtirib qo'ygan ekanlar. Mayli, menga qarshi urush e'lon qilishgan bo'lsa kurashamiz. Nima ham qilardik? Aziz, uyga keta qolaylik. Ketdik.
Alo? Alo. Kim bu? Men Azizning onasiman. Ha, assalomu alaykum. Nima bo'ldi, bordingizmi? Bordim, keldim. Uyda hech kim yo'q. Kechgacha bo'lsa ham kutib o'tiraman. Xavotir olmang. Men bugun hal qilib Azizni uyiga yuboraman. Ha, yaxshi, xabarni berarsiz menga bo'lmasa. Xo'p, bo'ladi. Alo. Oyi, qayerdasiz? Ha, Jahongir, bolam. Osiyoni oldiga keldim. Topdingizmi Osiyoni? Ha, topdim. Akenga ayt, iloji bo'lsa tez domla topsin. Aha. Bugunni o'zida nikoh o'qitib olamiz. Aha. To'y ham kerak emas. Oyi, nikoh o'qitishga rozi bo'larmikan? Qizingizning qaysarligini bilasiz-ku. Jahongir. Labay oyi. Yo'lini topish kerak bo'lam. Oyi, siz Osiyoni olib keling. Menda dori bor. Ichirib qo'ysak o'zi rozi bo'ladi. Xursandligidan rozi ham bo'ladi, oyi. Voy. Mayli, xo'p. Gaplashamiz, bo'lam. Xo'p, oyi. Keling, o'zlar kutgan chiqdilar-da. Ha, nimasini aytasan? Keney, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Valaykum assalom, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Valaykum assalom, yaxshimisizlar? Nima qilyapsiz bu yerda? Ichkariga kiringlar, Osiyo, gapim bormaylimi? Ha, yuringlar ichkariga kiramiz. Nimaga keldilar? Kelinglar. Keling, keni. Kelinglar, kiringlar. Ber Osiyo. Men hozir. Choy qo'y. Osiyo, qizim. Men senga dushmanmanmi? Urushgan bo'lsam, yaxshi bo'lganda urushaman-ku. Zaksga ariza topshiribsizlar. A? Bir og'iz ham aytmading-a? Sen baxtli bo'lsang, men xursand bo'laman-ku. Lekin Aziz ota-onasiga qarshi chiqib, hech narsaga erisha olmaysan. Aziz, o'g'lim, sen uyinga qayt. Sizlar hali zaksdan o'tganinglar yo'q. O'tkuninglarcha hech narsa bo'lmagandek tutinglar o'zingizlarni. Agar o'tib qo'ysanglar kech bo'ladi. Ota-ona hech narsa qila olmaydi keyin, aziz. Agar nima yordam kerak bo'lsa, mana men borman. Men turib beraman. Balkim shunaqa qilarmiz. Chunki biz anida opam ishsiz qoldilar. Voy, aziz, qo'y meni o'ylama. Yana qaytib ishga olishgani bilan sizlar zaksdan o'tganingizdan keyin baribir to'polon bo'ladi. Keyin baribir yana bo'shab ketaman. Ahamiyat bermanglar, men boshqa ish topaman. Keney, meni kechiring. Siz qarshi bo'lasiz deb o'ylagandim. Voy. Osiyo, qizim, nimaga kechirim so'raysan? Nega qarshi bo'laman, qizim? Shunaqa chiroyli, ko'rkam, o'qigan yigit bo'ladi-yu. Voy, menga kuyov bo'ladi-yu. Men yo'q deymanmi? Seni qidirib ishxonangga bordim. Shu bahona Aziz oyisi bilan tanishib keldim. Ularni tinchlantirgin, uyga qayt bo'lam. Xo'p. Osiyo, sen ham men bilan uyga bor. Xo'p. Shifokorlardan o'tib zaksga tayyorgarlik ko'ringlar. Butun umr yodda qoladigan kunni
Bekini bot kızasam mı kızım? Senge kelin koyli olamaz. Chiroyli qilib sochlaringni turmaklaymiz. Opang. Akang, yoningda bo'lish kerak-ku qizim, a? Uydan Azizbek chiroyli qilib zo'r mashinalarda olib chiqib ketadi seni. A? Xo'p, rahmatli onajoning Irodani orzusi edi. Qizimga yaxshi joylardan sovchi kelsa, yaxshi kuyovim bo'lsa, sovchilarni kutib, kuzatib, to'ylarni ko'rsam degandi. Oning ko'rsa bo'lmasmidi shu kunlarni, a? Ruh ko'radi-ku qizim. Shunaqa bekinib ish qilasanmi, a? Seni shunaqa tarbiya qilganmidi oning, a qizim? Shu kunlarni oning ko'rsa bo'lmaydimi? Qizim, asal qizim, shirin bo'lib chiqasan, xo'p? Yüzün yorug' bo'lib chiroyli bo'lib chiqib ketgin, xo'p? Maylimi? Shunaqa qilamiz, aziz. Nima? Aziz? Sen siradingmi? Voy sharmanda qiz. Voy, men senga shunaqa tarbiya berganmanmi? Begim degin. Shunaqa deng, keniga. Kenaymas. Azizjon, oyijon deng. Maylimi? Bugundan e'tiboran oyijoningizman menam. Voy, baxtli bo'linglar iloyim. Alo. Alo. Aka, nima telefonni ko'tarmaysiz? Xulavotgandim. Aka, nima bo'ldi? Domla topildimi? Anu, tezlashtirmasa bo'lmaydi. Xo'p, keyin. Bugun nikoh o'qitib olib ketar ekansiz. Hoppa, kim etdi? Agar tezlashtirmasangiz, boshqasi kelib olib ketar ekan. Ajja, vahmaqimat. Kim nima deyapti? Aka, bilmadim. Oyim aytayaptilar. Tezlashtirsin dedilar. Bo'ldi, harakat qilaman. Domlarni olib kelib, tezroq nikoh o'qitirish kerak ekan. O'zi Osiyo keldim uyga. Topildimi? Ha, topildi. Ana o'rtog'ini uyda qolgan ekan kecha. Kun nima ish qilib? Ha, aka, dorimiz bor-u. U yoqdan nima ham? Siz domlani tezlashtiring, u yoqni menga qo'yib bering, hal qilib yuboraman. Bo'ldi, xo'p. Bo'pti, aka. Xo'p. Oye, men keldim. Qayoqda yuribsan? Xavotirdan o'lay dedik-ku. Ha, keldimi? Keldim. Yo'q-a. Bir kun kech damapti-da. Aytgandim-ku senga. Keladi deb. Siz kelib yana gapirib o'tirmang. Urushmang. Aqlini yig'ib, o'zi kechirim so'raydi. Ko'ramiz. Gapirsangiz yana urush chiqadi. Menga qara. Mana shu o'g'lingni yonini olib, onam bilan erkalab, boshlaringga chiqarib, tamom qildilaring. Urmang, urushmang, urmang, urushmang. O'rtoqlarimning o'g'li otasini soyasiga salom beradi. Buning-chi? Puli qolmagandan keldi. Ertaga yana chiqib ketadi. Mana ko'rasan. Men aytganim bo'ldi. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Keling uyga. Xo'p. Alo? Oyi? Ha. Assalomu alaykum. Uxlayotganmidingiz? Ha, uxlashga ham qo'ymaysizlar. Aziz keldi. Ha. Yaxshi bo'pti. Aqli kirgan rost bo'lsin. Aytib qo'yay deyotgandim. Kelasizmi yo olib ketaymi? Yo. O'zimi uyimdan yaxshi joy yo. Bo'pti oyijon. Shuni aytib qo'yay degandim. Xo'p. Yaxshi dam oling.
Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Labbay opa. Meni ishim nima bo'ldi? Hal bo'lyaptimi? Opa, bugun hal bo'ladi. Bitta qo'l qo'yish qolgan. Shundoq qo'l qo'ydirib chiqaman. Shu bilan hal bo'ladi. Kechgacha xabarlashamiz. Yaxshi xabar bilan telefon qilaman. Tezroq hal qiling, iltimos. Bo'ldi, bo'ldi opa. Xavotir olmang. Menga javobini aytasiz aki. Men sizga qo'ng'iroq qilaman. Ko'yingiz to'q qiling. Xo'p, xo'p. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. O'qish hal bo'lsa, kelin qaytib kelishi bilan to'yning harakatini boshlaymiz.